Ondan keyin ramil masalasi. Ramil bo'yin palvonchi yurish. Palvonchi yurish qanaqa bo'ladi desa, palvonchi yurishni biz ulamolarimiz ta'riflaganlar. Yelkani ochib, yelkani ochib, ko'kragini kerib shahdan qadam tashlab yurish. Tavofda qadam palvonchi yurishda qadam mayda bo'ladi. Ba'zilar tavofda shuni bilmasdan choqillab yuribdi. Yo'q, ramilda qadam mayda bo'ladi. Yelka ochilgan ko'kraklarni ochib ko'kragini go'yo qalqon qilib, palvonchi qilib mana shunaqa yugurish. Qadam maydaroq bo'ladi. Sa'yda hali ikkita yashil chiroq o'rnida yuguriladi-ku, unda uni ayon orasini katta ochib, unda shahdam qadam tashlanadi. Lekin tavofdagi ramilda bunda demak qadam katta tashlanmaydi, balki ko'kragini oldingi ochib palvoncha qilib chaqqon yuriladi. Bu ham tavofda joy bo'lib imkoniyat bo'lganda. Imkoniyat bo'lmasdan agar ziqli bo'lsa, boshqa bo'lsa, bu ham sunnat. Demak, zaruratdan imkoniyat bo'lmaganda sunnatni tark etishda hech qanaqa gunoh yo'q. Lekin imkoniyat bor yugurishga, demak, maydon bo'lib turgan paytda haligindek chopqonlab, demak, palvoncha shahdam qadam tashlab 3 ta avvalgi dastlabki 3 ta tavofni ana shunday bajarish kerak bo'ladi. Vallohu a'lam.